alaykum do'stlar bugun men sizlarga jazli non fatir qilib bermoqchiman jazli fatirimiz uchun kerak bo'lgan masalliqlar ikkita fatirimiz uchun un olamiz jaz margarin kamroq bir choy qoshiq drosh va oddiy namakoi suv bilan xamir qorib olamiz mana xamirimizni qorib o'ldik endi ustini yopib o'n minut o'n besh minutga tindirishga qo'yamiz xamirimiz tinguncha jazlarimizni va margarinlarimizni eritib olamiz keyin xamirimizni yoyishni boshlaymiz mana xamirimiz tindi endi xamirimizga un sepib oddiy xamir yoyishni xamirni yoyib olamiz un sepib un sepib katta qilib yoyib olamiz mana xamirimizni yoyib jazimizni va marganimizni qo'yib oldik endi tasma tasma qilib kesdik tasmalarni endi o'rab chiqamiz mana shu ko'rinishda o'rab chiqamiz mana hamma tasmasini <laughs> mana shu ko'rinishda o'rab olamiz mana fatirimizni mana shu ko'rinishi keldi buni yoyib bo'ldik va tasmalarni kesib mana shu ko'rinishda o'rab oldik bu varaq varaq chiqadi buniyam endi mana varaqlar ko'rinyapti buni ham endi 10 minut 15 minut tindirishga qo'yamiz tingunicha ikkinchi xamirimizni ham yoyib olamiz mana xamirimizni fatirimizni yoyib oldik nonpar urdik ustiga endi qizdirilgan duxovkamizda usti qizarguncha pishirib olamiz mana fatirimiz tayyor bo'ldi fatir nonimiz jazli non tayyor bo'ldi mana varaqlari ko'rishlaringiz mumkin mana do'stlar patirnonimiz tayyor bo'ldi varaqlari ko'rinishlari mana ko'rsatasi Ana chiqishi